bismillahi rohmanir rohiym birinchi qism shundan sizni tug'ilishingizga sabab bo'lgan nasabdoshlariz ota onalariz bobo momalariz va hokazo bobokalon momakalolariz deydiyu ana o'shalar hammasi ya'ni ularular agar ahvoli salomat bo'lsa ikki xulq bilan sifatlanadi ahvoli salomat bo'lsa degani odamgarchiligi bo'lsa shu sizni tuqqan tug'dirgan otangiz bobongiz obolangiz momoingiz o'shalar fitrati buzilmagan haligi sizga g'amxo'r bo'lsa ikki xil holati bo'ladi birinchisi tabiatidan lozim bo'lgan holati bor nima degani bu tabiatidan lozim bo'lgan holat ya'ni har qanday ota mehribon bo'ladi farzandiga tabiatan ya'ni har qanday ona shu bolam nima qilyapti ekan deydi tabiatan lozim bo'lgan holat bu mana ikkinchisi kasb bilan sodir bo'ladigan narsa bu nima degani yani masalan har qanday otani har qanday onani o'zi mehribonligi bor dediku u tug'ma endi misol uchun siz ota onangizga unchalik g'amxo'r emassiz akangiz bor o'ta g'amxo'r ota onangizga voy onajon onajon otajon otajon qilib bu yoqdan o'girib bu yoqdan o'rgirib tabiiyki qarang sizdan ko'ra o'shanga g'amxo'rroq bo'ladi ota onangiz ana bu nima degani sizga ham endi albatta begona qilmaydi sizni ham bolam deydi lekin baribir ana unga g'amxorroq bo'ladi sabab u kasb qilib ko'proq topyapti muhabbatini ana shuni aytilnyapti hozir sizni tuqqan tug'dirganlar sizga nisbatan yaxshilik qilishligi ikkiga bo'linadi birinchisi tug'ma hammada bo'ladi u ikkinchisi kasb qilib topiladigan uni siz kasb qilib topasiz u yoqdan o'tib bu yoq'dan o'tib yelib yugurib otam onam qilib mehrini qozonasiz ya'ni ana shunda ko'rasizki sizni yedirsam deb turadi sizni ichirsam deb turadi sizga meros qoldirib ketsam deb turadi ana a ular tashlab qo'ygan unga uncha qaramaydigan farzandidan ko'ra agar siz shunday qilayotgan bo'lsangiz tashlab qo'ygan bo'lsangiz aksini qiladi sizga unchalik g'amxo'rlik qilmaydida narigisiga ko'proq g'amxo'rlik qiladi xullas ikkiga bo'linar shunaqa tug'ma bor tabiatan ya'ni o'zi mehri va kasb qilib topiladigan mehri bor tabiatan lozim bo'lgan mehri degani masalan ehtiyot bo'lib turishi sizga g'amxo'r bo'lib turishi sizga tabiatan har qanday otada har qanday nafaqat inson balki hayvonda bor hattoki mana mol oyog'ini ko'tarib o'tiradiku shu tuqqandan keyin bolamni bosib olmaydi to'g'rimi mol bo'lmasa o'z nomi bilan tabiatan o'zi ehtiyoti g'amxo'rligi bor hech qaysi holda otadan onadan o'zi ketmaydi bu narsa illoki bir o'ta fitrati buzilib ketgan maraz odamlar o'zini bolasini hali o'ldirib qo'yadigan sotib yuboraydigan axlatga tashlab ketadigan tug'ib odam hisobidan chiqib ketganda u hayvon hisobidan ham chiqib ketgan chunki hayvon ham unaqa qilmaydi biror holatda deganda maqsad shuning uchun ham endi odatda demoqchi ya'ni shu fitrati buzilmagan holatlarda hech qachon ota ona farzandiga nisbatan mehrsiz shafqatsiz bo'lmaydi shuning uchun ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan o'sha rivoyatda aytganlarva hamma narsani mevasi bor qalb mevasi esa farzand deganlar yani hamma narsani mevasi bor degani eng shirin joyi uni qalbdi ana shu shirasi farzand buni o'sha inson o'zi farzandli bo'lgandan keyin biladi ungacha nima u deb o'tiraveradi odam tushunmaydi ya'ni odamni shu darajada haligi qalbiga o'tiradiku endi farzand o'shasiz tasavvur qil olmay qolasiz hattoki hayotingizda rivoyat qilingan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar farzand baxillikka sabab bo'luvchidir johillikka sabab bo'luvchidir qo'rqoqlikka sabab bo'luvchidir mahzunlikka sabab bo'luvchidir ya'ni farzandingiz bo'lgandan keyin baxil bo'lib qolasiz ko'chada birovga bir narsa sadaqa qilaman desangiz birdan e shuni bolamga bersamchi deb turadi ichingizda bir nima odam mana shunaqa baxil bo'lib qoladi bolasi ko'paygan sari ayniqsa o'nta bolam deydi og'zini ochib o'tiribdi uyda hozir shuni undan ko'ra bolamga olib boib beray deydida qizg'anchiqligi tutib ketaveradi odamni majhala degani odamni johillikka undaydi farzand ya'ni ko'pchilik mana farzandim farzandim deb haligi farzandiga mutassif bo'lib ketadi yomonlik qilsa ham farzandni tan olmaydi ey bolang yomonlik qildi mana shu yerda desangiz ham yo meni bolam oppoq deb turaveradi johil bo'ladi odam farzandi uchun o'g'irlik ql deb bolang ma deangiz yo meni bolam bunday qimaydeb turaveradi sindirdi kelib meni bir narsamni bolang desangiz ham yo meni bolam emas deb turaveradi johillik ko'r ko'rona ana shunaqangi jaholatga odamni undaydi farzandi ma'qullanmayapti bu hislatlarni birontasi farzand qay darajada odamni qalbiga bog'lanishligi tushuntirilyapti bular yomon albatta asli unday bo'lmasligi kerak odamni farzandi uni baxillikka undamasligi kerak farzand uni johillikka undamasligi kerak yana bir ma'nosi shu johillikka undashlikni haligi aytganimizdek neki qilsam shu bolam uchun qildim deb ba'zilar harom narsalarni ham halollab ketaveradi o'g'irlik qiladi shu bolam uchun qildim birovni haqqini yeydi shu bolami boqish kerakda deydi johillik mana bu yoki ilm olmay yuradi nima qilyapsan desa bola boqish kerak deydi ana shu farzand ota onani jaholatga undaydi deydi ko'p toliim ko'rasiz tupu tuz o'qiyotgan joyida farzandli bo'lgandan keyin yig'ishtirib qo'yadi o'qishni ha endi bolam bor deydi bo'ldimi endi bola bo'lsa o'qimaslik kerakmi ayollarda ham xuddi shunaqa narsani ko'rasiz tuppa o'qib ketayotgan qiz bola masalan erga tegadida bitta farzand tuqqandan keyin shunday to'xtaydi hamma narsa majhala degani shu uni bolasi uni jaholatiga sabab bo'lyapti endi bo'ldim men deydi qanday endi bo'ladi endi to'xtasa bu u ertaga bolasiga qanday ta'lim beradi xullas mana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga vahiy kelganda qirq yoshdamidilar farzandlari bormidi farzand hech qanaqa to'sqin bo'lmasligi kerak odamni ilmiga agar shunday bo'lsa bu yomonlanadi mana majhala johilligingizga sabab bo'lsa uchinchisi majbana farzand majbana degani odamni qo'rqoqligiga sabab bo'ladi odam bo'ydoqligida yoki ayol kishi ham qiz bolaligida duh bo'ladi odamda hamma yoqqa o'zini o'tgich urib tashlaveradi hech narsadan qo'rqmaydi farzandli bo'lgandan keyin qarasangiz popugi pasayib dami chiqib qoladi ayniqsa farzandlari ko'paygan sari keyin insonda haliginaqa gaplar boshlanadi ustimda meni bir soat tuxum bor deydi sakrasam sinib ketadi deydi masalan yani ana shunga o'xshagan gap so'zlar boshlanadi insonda farzand odamni shunday qo'rqiq qilib qo'yadi bu ham endi shunday bo'ling deb aytilingani yo'q ana shu insonga bo'lmasin shunday deb aytilnyapti farzand odamni qo'rqoq qiladi tabiiy lekin imkon qadar shunday qilmaslikka harakat qilish kerak yana biri mahzana odamni mahzunligiga sabab bo'ladi farzand bu tushunarli endi har kun shunide bitta g'am qilib o'tirasiz bolam, bolam. kasal deb bir kuni g'am ertaga bolam o'qitishim kerak deb g'am uchinchi kuni yana bolamni bir narsa qilishim kerak deb g'am xullas odamni turgan turmushini qayg'uga aylantirib yuboradi farzand hozirgi kunda xususan mana tarixda bo'lmagan g'amlar chiqib keldi bolani deb hujjat deydi dokumenti deydi bir nimalar har xil g'amlar ya'ni mahzun qiladi odamni demak nima demoqchilar endi bu gaplardan ana shu narsalarga bolaga ehtiyot bo'laverish ana shu narsalarni sifatini keltirib chiqaradi insonda va mana shunaqangi xulqlarni keltirib chiqaradi insonda ya'ni odamni baxil qo'rqoq johil mahzun qilib qo'yadi kimdadir ko'proq endi shu kimdadir kamroq nima qilish kerak endi shuni shunday bo'lmasligi uchun insonda ko'proq tavakkul bo'lishi kerak tavakkul qila olish uchun esa bandalik qilish kerak darsda aytdikku abda olloh bandasiga kifoya qilmaydimi degan bandalikni qoyim qilgan sari insonni olloh unga kifoya qilishga iymoni kuchayib boradi mana umar ibn abdulazizni misol qilamiz har doim u kishi ham bola bo'lgan bir etak u kishi g'am qilmaganmi beparvo bo'lganmi bolalariga nima qilaman parvo qilib nima ham qila olaman degan solih bo'lsa olloh o'zi valiy bo'lgan solihlarga tolih bo'lsa solih bo'lmasa ya'ni <imle> yani bulub, nima qilaman unga yordam ber solih odamni hech qachon olloh tashlab qo'ymaydi o'zimizni hayotimizda ham doim shuni misol qilamizku solih bo'lib endi solih bo'lib ham endi mayli avliyo bo'lib ketmadik to'g'ri imkon qadar qo'ligizdan kelgancha harakat qilganingizda solih bo'lishga xor bo'ldigizmi otangiz nima qilib berdi mana bugun xususan mana hijratda yurgan shunaqa qilib yurgan odamlarga nima qilib berdi otangiz hech narsa qilib yurgani yo'qku sizga ham qo'lingizdan kelgancha taqvo qilib amal qilgandingiz olloh berdi dunyo berdi uy joy berdi xotin berdi ko'p narsa berdi mana muso alayhissalomni qarang otalari bi bechora bir bani isroildagi oddiy odam edi hattoki shu darajadaki u kishini tug'ilgandan vafot etguncha qissalarida onalari zikr qilinsa qilindi otalari bir joyda zikr qilinmagan um musa deb qur'onda keldi nechi marta to'g'rimi musoni onasi unday qildi oqizvordi unday qildi bunday qildi biror joyda abu musa deb kelmadi musoni otasi deb nimaga chunki bechora odam bo'lgan juda judayam bir g'arib odam bo'lgan bani isroilni ichida oddiy bir quldek bo'lib yurgan odam bo'lgan bu qur'on u kishini yerga urdi degani emas shuning uchun zikr qilmadi hech narsa qilolmagan farzand uchun hech narsa qila qilolmagan bechora onasi emizib qo'yib daryoga oqizib qo'yib yashirib u yoqqa olib borib bu yoqqa olib kelib oqizib yuborib keyin izlab borib orqasidan ayol ayolligi uchun endi baribir ko'pincha ayolda deb ko'pchilik ayol kishiga parvo qilmaydiku bir ishlarni qila oladi ayollar erkaklarga lekin juda qattiq siyosat bo'lgan bani isroilni erkaklariga umuman qulog'ini qimrlatishga yo'l qo'yishmagan erkaklarni shu uchun muso alayhissalom otalari hech narsa qilib berolmaganlar u kishiga to'g'ri o'qitganlar uyda ta'lim bergan otalari u kishiga lekin boshqa narsa qilib berolmagan g'arbligidan onasi oz moz himoya qilib boshqa lekin mana misrdan qochib ketgandan keyin kim u kishiga xotin olib berdi otasi onasimi yo'q kim u kishini o'n yil uy joylik qildi madiyanda otasi onasimi yo'q kim u kishiga mol qo'y berdi otasi onasimi yo'q taqvosi amali ollohni izni bilan shuning uchun misrga borib e, madiyanga borib misrdan xotinli bo'ldilar o'sha yerda uy joyli bo'ldilar bolali bo'ldilar qo'y echkilik bo'ldilar yeb ichdilar ota ona hech narsa qilib olmadi mana xullas odamda ana shuning uchun nima bo'lishi kerak taqvo tavakkul ishonch bo'lishi kerak agar men ham taqvo qilsam farzandlarim ham taqvo qilsa xor <laughs> bo'lmaydi shu uchun ham bir toifa odamlar farzandni yomon ko'rgan endi bu noto'g'ri narsa ey shuncha g'ami bor ekan deb biz shuni tushunishimiz kerakki <laughs> g'am inson taqdiriga bitilgan narsa haligi oyatga insanu innaka kadihun ila robbika kadhan famulaqi e inson degan olloh sen dunyoda charchab charchab oxir robbingga yo'lqasan odamlar o'ylaydiki <laughs> farzand shuncha tashvishi bor ekan demak farzand ko'rmaslik kerak deydi mana shuni shunday qilib bugun ruslar qirilib ketyapti ko'tara tashvish bu bola deyapti olmonlar fransuzlar shunga o'xshagan millatlarda ko'p kuzatyapsiz mana yevropa millatlarida kofirlarda mana iymon e'tiqod tavakkul degan narsalar yo'qligi uchun turgan turmushi g'am ekan bu bolani nima kerak hatto yaqinda bir aytishdi qayerdandir bir er xotin ikkalasi ham o'zini bepush qilib tashlabdi nimaga desa biz insoniyat kelajagini qutqarib qolishimiz kerak odam ko'payib ketdi dunyoda nima kerak to'xtavib deb egalasi ham o'zini bepusht qilib qo'yibdi ana shunaqangi fikr bilan o'ylaydiki odamlar ba'zilar shuncha tashvishi bor ekan bola ko'payishididi yechim nima deb o'ylaydi bola ko'rmaslik ni o'ylaydi bu ahmoqlik bu tashvish odamzodga bitilingan taqdir bola ko'rmasangiz bolasiz ham baribir tashvish chekasiz tushunarlimi bola bola tashvish desangiz to'g'ri tashvish lekin bolasiz ham baribir tashvish chekasiz xususan ertaga qaraganingizda shunday afsus qilasizki bir itak bolangiz bo'lmaganligiga xor bo'lasiz nafaqat bolasi yo'qlar hattoki bittagina ikkitagina tug'ib qo'yganlar qaraganda afsus qiladi e bir o'nta o'n beshta bola tug'ib tashlamagan ekanman deydi nimaga desa ikkitagina de bolangiz bo'lsa bittasi dunyoni nari chekasiga ketayuborgan bittasi narichekasiga ketib yuborgan o'zi bilan o'zi bo'lib ketgan oldingizda hech kim qolmagan huvllab o'tirasiz uzoq vaqt emas bir yigirma yil o'tsa mana shunaqa deysiz e bir o'nta bola tug'ib tashlamagan ekanman deysiz tashvishi bor to'g'ri lekin agar bola tug'masangiz ertaga undan battar tashvishi bor u aylanib o'tib bo'lmaydi tashvish odamzod sunnati olloh taqdir qilib qo'ygan odamzod borki tashvish bo'ladi bola bo'lsa bola orqali bola yo'q bo'lsa bolasiz ham baribir tashvish bo'ladi odamzod o'sha dunyoda tashvish uchun yaratilgan charchoq uchun yaratilgan endi aytyaptiki mana shu uchidan ba'zilar shuni daf qila olishga qudrati yetmasligidan qo'rqib ya'ni bolam bo'lsa qo'rqoq bo'lib qolaman bolam bo'lsa johil bo'lib qolaman bolam bo'lsa mahzun bo'lib qolaman baxil bo'lib qolaman deb bola ko'rmaslikni afzal tutgan ba'zilar chunki bolalik bo'lsam tabiatimga yopishib oladi bola yoki tabiatim unga yopishib oladi deb shu bolalikni yomon ko'rishgan aytilishicha shu jumladan yahyo alayhissalom ham shuni uchun farzand ko'rmagan ekanlar deyiladi lekin bu olloh alam sahi sahiygi bir isroil yot yahyo alayhissalom o'zi farzand ko'radigan yoshga yetmaganlar keyin yahyo alayhissalom bu kishi bizga qudvo bo'lmaydilar payg'ambar bo'lsalar ham sabab olloh o'zi u kishini otasi zakariyo alayhissalomga bashorat berganda sayyidan va hasuron deb bashorat bergan yahyo shunday farzand bo'ladiki u sayyid juda sharafli farzand bo'ladi va hasur bo'ladi degan hasur degani olloh u kishini shunday o'zi xotin zotiga qiziqmaydigan qilib yaratgan hasur degani shu xotin zotiga qiziqmaydigan farzand bo'ladi degan u kishi xotinga qiziqmagandan keyin farzand bo'lmaydida ana yani, shu uchun u kishiga farzand berilmagan lekin boshqa bizga o'rnak payg'ambarlar mana payg'ambar rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz vassallam farzandlari bor edi ayollari bor edi olloh o'zi qur'onda aytgan sizdan avval qanday payg'ambarlar jo'natgan bo'lsak ularni xotinlari bolalari bo'lardi degan nodir holat xotinsiz bolasiz payg'ambar shuning uchun biz endi istisno tarzidagi payg'ambarlarga ergashmaymiz bu narsada o'zimizni yani payg'ambarimiz bizga qudva o'sha kishiga ki ergashamiz